Selamun aleyküm güzel spor edin, hürmetli YouTube kanalı abunatçıları. Mani yangilik matabulularımızdan kiyen, Urumchi mujallangan tayyor universal jetkalari geçe koyulgan holatda. Bular haqida hozir ma'lumot berib, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bundan boshlaydigan bo'lsak, ikkita parraklik. Xo'p, firmasi Reper firmaniki, mana parraklarni ko'rsatib o'tamiz. Pichoqlari almazni pechatli pichoqdan bo'ladi, Zavodskiy Xitoy firmaniki. Yon boshida universal pichoqlarigacha bor. Beda, g'ozapaya, shuna qutlarda bemalol uraverasizlar. Narxi 1400 dollar kami bor. Kelishtirib optimal narxda qilib beramiz, murojaat qilsalaring. Motorlari 177 motor, 9 ot kuchi bo'ladi. Buni holatda remellari tortilgan holatda. Balonlari yo'g'on shiroki balondan, o'p ariqlar kelgan joylarda yonboshlab qolmaydi, tekisga to'radi. Narxini eslatib o'tamiz, 1400 dollar. Optimal deganlarga optimal narxda qilib beramiz. Buni qizil rangdagisi ham bor. Xo'p, jetkalarimiz yana 120 lik bo'ladi. 2 qator, 1.5 qator, 2.5 qator, shu 2.5 qatorgacha o'radi. Narxi 1400 dollar. Kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab dastavkalari ham bor. Mana motorda quvvati 9 ot kuchi, benzinlik soatiga 1 litr benzin rasxati qiladi. Bittasi jetkani qo'shadigan, hop, skorisi bittasi motoblokni qo'shadigan skorisi. Skorisi 1-2 qo'yilgan holatda zadni bor. Buni holatda jetkalari rollari 360 gradusga buriladi. Masl datchiklarigacha bor o'zini. Buni holatda kulichlari qo'yiladi. Mana seplik. Parranglari ikkitali mana ko'rsatib o'tamiz. Hozir terib yig'ib bo'lindi. Kimga nechta kerak bo'lsa, xudo xolasi bor. Bemalol murojaat qilib, telefon qilaverasizlar. Murojaat uchun telefonni ekranning pastki qismida qoldirib ketamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, so'raganlar bo'lsa, grupalarga tarqatib qo'yamiz. Texnikalarimiz turidan bor. Turbalonli motoblokalarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib aloqada bo'laverasizlar. Mana motoblokalarimiz turidan kelgan. Manzilda telefon qilib murojaat qilib nima qilsalaring, telefon qilsalaring eslatib, kerak bo'lsa lokatsiyalarigacha tashab beriladi. Hozircha yangiligimiz shular, qizil rangdagisi kerak bo'lsa qizil rangdagisi ham bor. Kimga qanaqa rang yoqsa, qilib beriladi. Bemalol murojaat qilib telefon qilaverasizlar. Eslatib o'tamiz, murojaat uchun telefon ekranining pastki qismida qoldirib ketamiz. Aloqada bo'laverasizlar.